Qalay, ko'ylagim chiroylimi? Yarashibdimi? Ranglari tushibdimi? O, mana bo'lar ekan. Qara, qandoq chiroyli, o'zingga yarashtiribdi. Rahmat. Voy, bizachi to'yga qarachi, shunaqa chiroyli ko'ylaklar tanladik. To'ygachi umuman olganda o'zi sakkiztagina dugonam bor, boshqa dugonalarim bormaydi ekan. Chunki uf, to'xtasangizchi. A, bo'la qo'yinda, tezroq, man shoshilyapman deyapman-ku senga. Qanaqa ko'rpacha, qanaqa parda? Man ikkinchi yoqdan buyurtma berib qo'yganman. Bilasanmi, uni ko'rpachalarini paxtasi qayerdan keladi? Buxorodan olib kelinadi har bitta ko'rpachani paxtasi. Uni pardalari eng zo'r, sifatli va arzon narxda. Hatto uyingdan o'tirib ham zakaz bersang bo'ladi. Bemalol uyingda o'tirib zakaz berasan, uyinggacha olib kelib berishadi. Bo'la qo'ying, tezroq o'tir moshinaga.